Bir dona Snickers qandi bor-u, shokolad. O'sha narsani bir uyga olib kelsak, shunday to'rga bo'lardi, to'rtta farzandga bir xil bo'lardi. Haligini hozirgacha esimdan chiqarmayman, hech kimdan kam qilishmagan uydagilar, masalan, dadamlar, masalan, bitta narsani ichgimiz kelyapti, yegimiz kelyapti desa, bir коробка qilib olib kelib qo'yardi, hayron qolardim. Maza qilib to'yib to'yib yerdik. Onamlar ham tashqaridan bir ishdan qaytayotganda o'sha narsani ham bir Snickersda, nima deydi, bir to'rtta olsa bo'ladida, to'rtta o'g'ilga arzimagan pul. Bir oqibatni yanada yaqinlashtirmoqchi bo'lganmi, bilmadim, bir dona shokoladni shu to'rtga bo'lib berardi. Ukam haligi oilada o'zi eng kichkinasi, bir erkatoy bo'ladida, keyin ochopatam bo'ladiyu. Bitta narsani sal ortiqcha yeyish kerak boshqa. Lekin mani ukam kenjamiz unaqa bo'lmaganda. Haligi to'rtta Snickersni, masalan, to'rtga shunday bo'lib bersa, kichkina bo'lmas.